Ben yana bir bor aytaman. Qaramagan erkak apasni. Qaragan erkakdan ko'radi. Qaragan erkak kishi qaraydi. Ko'zi bilan bunda bir chamalab chiqadi. Bizlarimizga Hadisha onamni hayotlarini o'rgatish kerak, o'qitish kerak. Azvoji mutahorrat onalarimizni, sahobiya ayollarni hayotini, tarixini o'qitishimiz kerak. Buni bog'chadan o'qitish kerak. Maktabdan o'qitish kerak. Ularga tushuntirish kerak. Hayot kelajak o'yinchoq emasligini, inson o'zini hayotini hozir taqdirini o'yinchoq qilib o'zini o'zi juvormay qo'yaryapti yoshlar. Ikkita bolalik ayol ketgan, uchta bolalik xotinni haydagan nima degan gap bu? Mana hozir yoshlarga, bolalarimizga qilayotgan e'tiboringizni qarang. Mana ertaga dushanba kuni xohlagan joydagi bir maktabni eshigiga boray, bir yarim soat o'tining. Soat 7 dan borib o'tining, g'ir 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 mashinalar kelyapti. Birov farzandini, birov ukasini, birov singlisini, mayli onalar bolasini mashinada olib kelib tashab ketyapti. Ba'zi bir farosatliklari bolasi mashinadan tushgandan keyin duo qilyapti. O'qishingga rivoj bergin, eson-omon uyga borgin deb duo qilyapti. Ba'zilar shuna kirib ketyapti. Birodarlar, 40 yil avval qaysi birilari dadaylar, 50 yil nariyog'ida qaysi birilari dadaylar har kuni maktabga mashinada olib borib qo'ygan. Borilgan-u, 1 kilometr, 2 kilometr yomg'irmi, qormi, sovuqmi, issiqmi borilgan. Hozirgi bolalarga shu yoshligidan shuncha imkoniyat yaratib beryapmiz. Shular oqlayaptimi shu otani xizmatini? Oqlayaptimi? Shunga yarasha bir sharofat, karomat ko'rsatayaptimi? Bechora ota xursand. Hademey o'g'limni uylantiraman. Ona o'zini qo'yarga joyi yo'q. Hademey qizimni chiqaraman. Topganini sandiqqa bosyapti. Topganini qiziga, topganini bolasiga-da uylantiryapti. Endi qo'lim oshga yetdi, og'zim oshga yetdi deganda shuncha yildan beri avasrab, avaylab o'stirgan farzandi boshiga g'am keltiryapti. Tashvish keltiryapti. Keling, ketgan qiz qaytib kelgan. Nimadan o'rgandik? Turk serialidan o'rgandik. Televizordagi mazza bemazada ko'rsatuvlardan o'rgandik. Boshqa nimadan o'rganardik? Hazrati Hadisha onam roziyallohu anha umrlari oxirida shu to'shakda yotib qolganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar, tepalarda o'tirdilar, zo'rg'a nafas olyaptilar, gapirishga quvvatlari yo'q, kuch topib gapirdilar. Ey Allohning rasuli, men sizga gapiradigan gaplarim bor, eshitishingizni xohlayman. Sizga vasiyatlarim bor, bajarishingizni xohlayman. Gapining Hadisha, nima gapingiz bor, gapiring deganlar. Men eshitaman, tayyorman deganlarda, ey Allohning rasuli, men sizni nikohingizda yashab bir to'liq haqqimda sizga xizmat qila olmadim, meni kamchiligimni kechiring deganlar. Tarixni o'qing. Hadisha onamni xizmatlardagi xizmatni qaysi xotin qildiykin? Qaysi er shunaqa xizmat ko'rdiykin? Ilk islom vahiy paytida Xiro g'orida o'tiribdilar. G'orni og'zida Jabroil alayhissalotu vasallam turibdilar va aytdilarki, ey Allohning rasuli, ey pastda Makka tomondan vodiy ichida Hadisha sizni ko'rgani kelyapti. Qo'llarida nimadir sizni yeyishingiz yoki ichishingiz uchun nimadir olib kelyapti. Hadisha sizni oldingizga kelganlaridan keyin yo Rasululloh Hadishaga Allohning salomini aytib, unga jannat bashoratini bering degan zot, men sizga to'liq xizmat qila olmadim, xizmatimdagi kamchiliklarni kechiring deyaptilar. Ey Hadisha, ayol ayol bo'lib sizchalik xizmat qila olmas edi dedilar. Men sizdan roziman, Alloh ham rozi bo'lsin dedilar, duo qildilar. Ikkinchisi Fatima onamni ko'rsatdilar, ey Rasululloh, mana bu qizim Fatima mandan keyin yetim bo'lib qoladi. Bu Fatimani Quraysh ayollari baqirmasin, nurlik yuzini so'ldirmasin, buni xafa qilmasin, bu qizim sizga omonat, siz buni asrang dedilar. Janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
bu Fatima cennet güllerinden bir gülümdür deyip Hadişe onamı kongullarını hatırcam kıldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferge ket edigen. Bu seferden kelip Hazreti Hadişe onamı havlularge kelip kurup unnankigin ket edekeller. Seferden kayıtsalaram toğru Fatime onamı havlularge kelip Fatime onamı kurup unnankigin hücre-i saadetge ket edekeller. Birer bir ziyafetge çakırsalar. Sahabiler o'sha dasturxondagi bir burda go'shtdan bir burda nonni olib turib, shu ihson sohibiga mana buni oldim. Qizim Fatima bir haftadan beri ovqat yemagan edi. Rozi bo'lsang mana shuni Fatimaga olsam deb o'zlari yemasdan avval Hazrati Fatima onamga bir rizq, bir nasiba olar ekanlar. Uchinchisi, ey Allohning rasuli, men qabrdan qo'rqayapman dedilar. Qarang. Sahobiyalar qanaqa bo'lgan? Qabrdan qo'rqayapman. Ha bizni shuncha kirdikorlarimiz bor, shuncha ishlarni qildik, qilyapmiz, qabr o'ylayotganimiz yo'q. Qabrdan qo'rqayotganimiz yo'q. Erta nima bo'lar ekan bu asl uyim? Erta u yerda meni azob kutyaptimikin? Meni yetti bir ilon chayon kutyaptimikin? Deyotganimiz yo'q. Qabrga kirishni hali xayolimizga. Shu xizmatlarni qilib qo'ygan zot, Rasulullohni vujudlariga, badanlariga badanlari tekkan zot. Rozichiliklarni olgan zot, men qabrdan qo'rqayapman ey Allohning rasuli. Sizdan iltimosim dedilar, sizga ilk vahiy nozil bo'lgan paytda kiygan ridoyingizni, to'ningizni menga kafan qiling dedilar. So'raganlarni qarang. To'nlarini olib kelib, mana Hadisha dedilar, ko'rsatdilar, xursand bo'ldilar, vafot topdilar, yuvdilar, tepalarda turdilar. Kafallayotgan paytlarda Jabroil alayhissalotu vasallam kelib, ey Allohning rasuli, Alloh sizga salom etdi va aytdiki, Hadichani kafani bizdan durdib etdi. Sizga jannatdan Hadichaga bir kafan berib yubordi. Mana deb qo'llarida bir kafan olib kelgan ekanlar. Hazrati Hadicha onamni nisbatlari ikki kafan sohibasi degan laqablari bor. O'zlari kafalladilar, o'zlari qabrga qo'ydilar. Qabrga yotqizganlardan keyin jasadlarni tepasida tizzalarini, qo'llarini yerga tirab turib, bir 5-10 minut turgan ekanlar. Sabot bilan turgan ekanlar. Buni ko'rgan sahobiylar, ey Allohning rasuli, ba'zi sahoba birodarlarni qabrga qo'yganingizda bu holatni ko'rmagan edik. Nima uchun Hadichani tepasida turdiz deganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobiylarga, ey birodarlarim, qabr egasini tanimaydi, qabr Hadichani qisib qo'ymasin dedim degan ekanlar. Mana bu gaplarga qaraganda bu mas'uliyatdan agar ibrat olmasak, ayollarimiz Hadicha onamni hayotlaridan, o'sha qabrdan qo'rqaman degan gaplaridan ibrat olib, bugun tasavvurini, bugun amalini o'zgartirmasalar, sho'riga sho'rva to'kilsin. Bu azobdan qutulib bo'lmaydi birodarlar. Bu ahvolda qabrga kirib bo'lmaydi birodarlar.